ushbu grammatikamizni ikki xil shakli borligidan xabardormisiz a unday bo'ladigan bo'lsa birgalikda o'rganamiz qani ketdik hop birinchi shaklini ko'radigan bo'lsak faqatgina fe'llarga qo'shiladigan shakldir. ya'ni lkayo grammatikamiz birinchi shakli faqat fe'llarga qo'shilib suhbatdoshga qandaydir harakatni qandaydir ishni taklif qilayotganda de foydalanamiz o'zbek tiliga shunday shunday qilamizmi deb tarjima qilinadi ya'ni bunda aniq bir sizda fikr bor shunchaki shu ish harakatni taklif qilyapsiz mana shu vaziyatdan foydalanasiz keyingi grammatikamizni ko'radigan bo'lsak ham fe'l ham sifatlarga qo'shilib o'zini uh, ishonchi komil bo'lmagan shubhalanyotgan uh, holat yuzasidan hamrohining fikrini so'rayotgan vaziyatdan foydalanamiz o'zbek tiliga shunda, shunday shundaymikin deb tarjima qilsak bo'ladi ho'p misolla bilan tanishib ko'rib chiqamiz birinchisi ya'ni oshxonaga boramizmi bunda o'zi taklif bor oshxonaga borish fikri bor va buni taklif qilib so'rayapti yoki chejudoe yoxing halao chejudoga sayohat qilamizmi joy berilyapti to'g'rimi chejudoga sayohat qilish fikri bor shunchaki buni taklif qilib suhbatdoshdan so'rayapti siz ham xohlaysizmi siz ham borasizmi siz ham qilasizmi deb taklif berayotgan vaziyatimizdan foydalanamiz endi keyingi kayo grammatikamiz ham sifatga qo'shiladi shunday shundaymikan deb biror bir narsani ikkilanib suhbatdoshdan fikr olayotgan vaziyatimizda misol uchun iemshigi mashi ya'ni bu ovqat mazalimikan man aniq bilmayman sizda qanday fikr bor deb o'zini fikrini so'rayotgan suhbatdoshini fikrini so'rayotgan vaziyatda foydalanamiz yoki ibon pany ya'ni bu safargi ta'tilda qayerga sayohatga boramiz qayerga sayohat qilamiz deb ya'ni bu yerda aniq bir joy yo'q shunchaki suhbatdoshdan fikrini olyapti qayerga sayohat qilamiz ovqat mazalimikan u ishni qilsam oxirigacha yeta olarmikanman yoki bu tirband emasmikan a tirbandmikan yoki qulaymikan deb o'zingiz hali <muchas> yaxshi bilmagan ishonchingiz <muchas> komil bo'lmagan shubhalanayotgan narsa haqida suhbatdoshdan fikr so'rayotgan vaziyatimizda foydalanamiz keyingi shakli esa faqat fe'llarga qo'shilib taklif qilayotgan vaziyatda m yeymizmi shunday qilamizmi mommo mmo deb taklif berilayotgan vaziyatda foydalanadi bu fikrni so'ralayotgan vaziyatda ham sifatga ham fe'lga qo'shilsa bo'ladi qo'shsa bo'ladi demak farqini ko'radigan bo'lsak birinchi farqi ilkayo birinchi shakli faqat fe'llarga qo'shiladi lkayo ikkinchi shakli ham sifat ham fe'lga qo'shiladi keyingisini ko'radigan bo'lsak lkayo grammatikamiz taklif qilayotgan vaziyatda foydalanamiz fe'llarga qo'shiladigan en shakli endi ham sifat ham fe'lga qo'shiladigan shaklini esa biror bir insondan shubhalanayotgan narsa haqida o'zingiz yaxshi bilmayotgan narsa haqida fikrini so'rayotgan vaziyatingizda foydalanasiz shunday shundaymikin ammo halikau xuddi hmm? shu vaziyatda foydalanamiz bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi fikr yoki savollar bo'ladigan bo'lsa albatta yozib qoldiring imkon qadar javob berishga harakat qilamiz keyingi video darslarimizda ko'rishguncha